Birovdan turtki kutmang. Sizga hech kim yordam bermaydi. Faqat o'zingizga ishoning. Ilmni targ'ib qiling. Kitob o'qing. O'z ustingizda ishlang. Zo'r mutaxassis bo'ling. Ilmingiz yo'qligi o'zingizga alam qilsin. Bolangiz ilmsizligi qattiq alam qilsin va zudlik bilan harakatni boshlang. Yaxshi yashash, sog'lom va baxtli bo'lish uchun ham ilm oling. Alloh hammamizni omatimizni bersin.